Alaykum Chorva Otabek kanalining qadri baland qadrli obunachilarimiz. Mana bugun haftaning seshanba 7-aprel sanasidamiz. Ko'rishinglar mumkin 10 bosh bo'zagimiz kelgan. Kecha tushgandi Begovoddan. Hop, gavda boshlari bir boshdan ko'rsatib o'tamiz. Videoni ko'rishdan oldin bittadan like, подписка tugmasini bosib qo'yasizlar. Mana ko'rsatib o'tamiz bir boshdan. Hop, bo'zagimiz birinchisi. Ko'rishinglar mumkin. 1.15 buni gavdasi. 1.15. Bunisi 1.10 plus. Uchalasini bittada qo'yamiz. 1.10 plus bunisi. Uchalasini jup ilingan. Ko'rishinglar mumkin mana orqa boshlaridan mana oyoqlari, mana kalla boshlarini ko'rishinglar mumkin. Yemoq ichmoqlariga, sog'lig'iga garantiya beramiz bir hafta. 3 kun sog'lig'iga garantiyasi bor bo'zaqlarimizni. Doktorlaringlar bilan ko'rib olasizlar. Narxlarga keladigan bo'lsa, uchalasini 16 million 300 mingdan xayri bor. Kamaytirib beramiz bu uchalasini. Biri 15, biri 15, biri 10, 10 plus, bunisi biri 10 gavdasi. Mana uchalasi jup, bu uchta jup ko'rishinglar mumkin. Orqa boshlaridan ko'rsatib o'tamiz. Mana oyoqlari mana ko'rishinglar mumkin mana mana kalla boshlari. Bu uchalasini ham gavda boshi bir xil. Biri 15 plus uchalasini ham gavda boshlari biri 15 plusdan bular. Bularning narxlariga keladigan bo'lsak 17 million 500 mingdan xayri bor. Aloqaga chiqsana bo'ldi. Chorva Otabekdanmiz desana bo'ldi. 16 million 500 mingdan xayri bor. O'tib beraman bo'zaqlarimizni. Endi bu to'rttasiga keladigan bo'lsak, to'rttasi jup. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana orqa boshlarini, mana oyoqlari, mana kallalardan ko'rishinglar mumkin. Mana uchalasi bir xil, mana uchala bo'zagimiz. Ko'rishinglar mumkin mana. Mana oyoqlarini ko'rishinglar. Mana kalla boshlarini bularni ham. Kallalari ham kelishgan, xunajin kalla emas. Mana orqa boshlari. Bulusini gavdasi 1.10 plus. Bunisi 1.15. Bunisi 1.15, biri 10 14, biri 13'te, biri 13 ga alishsin bo'pti bunisini. Bunisi mana 1.10 plusdan bu uchalasi. Bularni narxlariga keladigan bo'lsak, to'rttasini bir joyga olamiz deyishsa 16 million 200 mingdan kami bor. Vodiy bo'ylab доставка si bor bo'zaqlarimizni 12 ta viloyatga qilib beramiz доставка. Qolgan joylarga kelishamiz доставка sini. Доставка yo'q emas. Доставка si bor bo'zaqlarimizda. Mana kalla boshlardan ko'rib o'tishinglar mumkin mana. Kallalari ham kelishgan, xunajin kalla emas mana. Ko'chat buqachalarimiz bular hammasi. Edirga, dalaga haydaman deydigan akalarimizga bir kalla boshlarni ko'rishinglar mumkin mana. Chiroyli chiroyli bo'zaqlar. Manzilimiz Namangan viloyati Uch tumani Yorqo'rg'on hayvon bozori. Ko'pchilik biladi. Yorqo'rg'on hayvon bozoridan tevaroqda ozgina Hammom oldida. Telefon raqamlari keladigan bo'lsak 93lik 102 63 63 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Bo'zaqlarimizga bir hafta yemoq ichmog'iga, sog'lig'iga 3 kun garantiyasini beramiz. Bexijolat aybi nuqsoni yo'q bo'zaqlarimizda.